Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizga navbatdagi Lada Vesta avtomobilimiz kelgan. Bu avtomobilimizda ham muammo. Qolgan avtomobillardagi injektor muammosi. Ya'ni injektor yuviladi, uzoqqa bormaydi. 10-15 kun uzoq bir oyda qilib qolaveradi. Bunga biz hozir Zavodskoy injektor muhtasham Mercedes injektor qo'yib beramiz. Hop, mana injektorlar olindi. Mana o'zining radnoy injektori. Bu injektor mana ichini ko'rsa bo'ladi, ikki trubka bo'ladi. Asosiy ishlaydigan mexanizmi mana shu joyi o'zi kichkina bo'ladi, juda ham kichkina. Shuning uchun bizning benzinlarda parafin borligi uchun bu narsa tez tiqilib qolaveradi. Hozir biz mana Mercedes injektorni qo'yamiz. Buni mexanizmi mana katta bo'ladi. Pompni mexanizm, ikkita filtri bor. Bu bizning parafinlarni ham sepib o'tkazib oladi, tiqilib qolmaydi. Qachonki ichiga kirib, tiqilib to'lib qolganda keyin shunda ishlamay qolishi mumkin. Mana injektor mana yuvilgandan keyin bir oyga bormasdan mexanizm qotib qoladi, olib yana yuvishib kerak bo'ladi. Hozir buni o'rnatamiz mana injektor. Xo'p, avtomobilimiz mana tayyor bo'ldi. Yurib tekshirildi, yurishlari, tortishlari hammasi yaxshi. Endi gazda ham ozgina muammosi bor ekan. Gaz nastroykasini ham hozir ko'rib beramiz. Hop, avtomobil rasxodida o'zgarmaydi. Qanaqa rasxod qilgan bo'lsa, xuddi shunaqa rasxod qiladi. Biz qo'ygan Mercedes injektorimiz impulsi birga bir uzunligi bilan to'g'ri keladi. Hop, kimga shunaqa xizmatda bo'lsa, o'rnatib beramiz, qo'yib beramiz. Agar uzoqroqda bo'ladigan bo'lsa, injektorni biz chiqarib olishimiz mumkin. U yoqda sana qaysi joyda bo'lsa, shu joyda ustalar bor, o'rnatib berishadi. Usta tomonidan ham yordam qilamiz, xudo xolasa. Agar ustalar bo'ladigan bo'lsa, ustalarga ham biz mesela 10 komplekt, 20 komplektdan oladiganlar bor. Shunaqa oladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Biz jo'natib olamiz. Xudo xolasa injektorlarimiz garantiyali, yaxshi injektorlar.